Payariq tuman hokimligida sektor rahbarlarining yoshlar bilan ishlashga oid hisoboti o'tkazildi. Unda tuman hududini ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirishga mas'ul birinchi sektor faoliyati tahlil etilib, yoshlarga 2021-yilda bajariladigan ishlar samaradorligini oshirish borasidagi rejalar haqida hisobot berildi. Ta'kidlandiki, ayni paytda tumanda temir daftar, ayollar daftari va yoshlar daftariga kiritilgan fuqarolarni doimiy ravishda bandligini ta'minlash, shuningdek qo'shimcha daromad manbayiga ega bo'lishlari uchun ular bilan muloqotlar tashkil etish hamda muammolarni o'rganish borasida ishlar olib borilmoqda. Xususan, sektorlar faoliyatidan kelib chiqib, mahallabay ishlarni tashkil etish, aholi bandligini ta'minlash, ularga munosib shart-sharoitlar yaratish, doimiy ravishda qo'shimcha daromad manbayiga ega bo'lishlari uchun yo'l xaritasi ham ishlab chiqilgan. Payariq tumanida jami aholi soni 251808 nafar bo'lib, shundan 30 yoshgacha bo'lganlar 129865 nafarni tashkil etadi. 8 ta yo'nalish 102 ta banddan iborat tuman dasturi ijrosi uchun 101 milliard 180 million so'm mablag' ajratish ko'zda tutilgan. Uchrashuv yakunida mahallalar temir daftariga, yoshlar daftari va ayollar daftariga kiritilgan fuqarolardan 300 nafariga sektor rahbarlari tomonidan mototkultivatorlar, tikuv dastgohlari, qandolachilik bilan shug'ullanishlari uchun pechlar, payvandlash uskunalari topshirildi. Men temir daftar ro'yxatida turaman. Uni tuman hokimligi tomonidan Ingichka qishlog'idan 50 sotik yer maydoni ajratilib, tog' ko'chatlar ekildi. Mana bugun tuman hokimligi tomonidan mototkultivator berildi. Qo'shimcha ravishda daromad qilib, oilamni boqaman. Shuningdek, mana bo'sh vaqtim qo'shnilarimda yer maydonlarini ham og'daraman. U ham menga qo'shimcha daromad. Kolleji 2017-yil tikuvchilik yo'nalishini bitirganman. 3 yildan beri ishsiz edim. Tikuv mashinasi olishga sharoitim yo'q edi. Hokimiyat tomonidan zamonaviy tikuv mashinasi berildi. O'zim bandligimni ta'minlayman. Endilikda qo'shnilarim kiyimlarini tikib, o'zim sharoitimni qilishga harakat qilaman. Tuman aholisini real daromadga ega bo'lishi, doimiy bandligini ta'minlash borasidagi bunday ishlarning amalga oshirilishi yoshlarni yangi marralar sari yetaklamoqda.